Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum, muhtaram do'stlar. Barchangiz bilan mana shunday ajoyib qoshonada ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Barchaga assalomu alaykum, fayzli oqshomga, fayzli to'yxonaga yig'ilgan aziz mehmonlar, sizlarga qimmatli oltinga teng vaqtingizni ayamay kelganingiz uchun sizlarga tashakkur so'zlarini izhor etamiz. Fursatdan foydalanib bugungi kechamizning asosiy sababchilari kelin va kuyovimizni baxt visol oqshomlari bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Albatta qolaversa biz bugun yolg'iz o'zimiz kelganimiz yo'q, biz bilan estradamizning yorqin yulduzlari bugungi oqshomimizning asl qirol va qirolichalarini tabriklash uchun tashrif buyurganlar kutib olamiz. Diqqatimiz markazida estradamizning yorqin yulduzi muhabbat kuychisi Anvar Sanayev. Assalomu alaykum. Kelin kuyovimizni bugungi kun bilan tabriklaymiz. Baxtli bo'linglar. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Avvalgi uzr kechirasiz. Hozir Yulduz Usmonova kelish kerak edi. Agar imkoni bo'lsa Yulduz Usmonovaning qo'shig'ini aytib turing, keyin o'zingizga aytib berasiz. Ammo aytishim kerak. Ha, mayli. Ko'nglim cho'kdi yomon. Ko'z yosh to'kdim yomon. Seni sog'indim jonim yomon. Dema meni dallam, ko'p ko'rasan xolam, vafodoringman seni aslo. Bo'ladimi? Gulir asqarsigilaringiz do'stlar, qarsilarni ayamasdan chalpirasa. Yana bir bor, Anvar aka, ming bor uzr. Man kelsam bo'ladimi? Yo'q. Kuyov bola G'iyos Boytoyevni olib kelib bering deb ozgina puli beruvdi. Ming bor uzr, endi yo'lda qorni ochib ujin qilib qo'ydim. Agar imkon bo'lsa G'iyosbek Boytoyevni ham qo'shig'ini aytib bersangiz aka. Qaman san'atkorlarnikini aytarkan bo'lsin. Yo'q, yo'q, faqat. Mayli. Tangirmonning charx balakon, aylan sana aylan son. Jayron ko'zli yor yuragi, yuragimga boylan son. Ey rahmat, Gulros qarsilar bilan ayamasdan chalib turasiz. Aziz do'stlar, yana bugungi oqshomimizni kelin va kuyovlarimizni tabriklagani estradamizning yana bir yorqin yulduzi Sardor Mamadaliyev tashrif buyurgan. Marhamat. Mana aytyapti. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mol mana shu ukamizni bugungi baxt oqshomlari bilan tabriklayman. Hozirgi qo'shig'imizni mana shu kuyov teramizni tillaridan, ya'ni nomlardan kelinimizga aytib beramiz, marhamat. Seni hech kim sevolmaydi meningdek. Vaslinga zor bu oshiqlar ehtimol. Poyinga tiz cho'kib yig'lar. Ehtimol, lekin sodiq bo'lolmaydi meningdek. Rahmat. Qolajamiz kuyov bolamizga doim sodiq bo'lsin degan umiddamiz aziz do'stlar. Yana bir bor diqqatingiz markaziga Zo'r TV telekanali boriga baraka ko'rsatuvi boshda o'tsa, Dilshod Mirza Murodovni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Yo'qsizlar, tashakkurlar. Yo'qsizlar, yo'qsizlar. Chekinu. Kuyov bolam. Siz tabriklayman, bugün toyunuz ekan, toyunuz bo'ldi bugun. Kulubimizning toyunuz bo'ldi, to'g'rimi? Buning qo'l o'tirib qolsam. Bugun toyunuz ekan, toyunuz zo'r bo'lyapti. Gap bo'lishi mumkin emas, gap yo'q. Yo'q, gap. Tabriklayman, mana shu qarshilar sizga. Rahmat sizga ham, aziz do'stlar, sizlar bilan bugun aristokratlar jamoasi a'zolari Sardor Abdumannonov hamda Kamina Abbosxo'ja Akram bo'ldi. Yana yulduzli otnomimiz, yulduzli to'ylarimiz davom etadi. Yana bir bor diqqatingiz markaziga estradamizning yorqin yulduzlaridan biri Afruzani taklif etamiz. Marhamat. Kutib olamiz, lekin bu men emas. Sog' bo'linglar. Rahmat.